Javob berasizmi? Nimaga urishmaydi? Shuncha urishdi-yu. Shuncha urishdi-yu. Bo'lib chiqib turadi bular. Bo'l, yozib olsin, man videoga olib turibman. Bo'l, menga tegmang, aka, yozib olsin, man chiqib ketaman. Hurmatli Diniy idora vakillaridan. Aql o'rgatma, besh mahal namoz o'qib qo'yib menga. Административдик кодекстин негизинде айып пул салынат көчөдө. Мындай салынбас, орозоңуз болот, бирок никапты тагынбаш керек көчөдө бардыгыбыз. Subhanalloh. Qayoqqa qarab ketyapmiz o'zi? Boshim qotib ketdi. Farzandlarimizni ishonib maktabga bersak, odam maymundan tarqagan desa, farzandlarimizni qanaqa ruhda o'stirishyapti o'zi? Kuni kecha ayolim ham паспортный стол ga borgan vaqtda hijobsiz rasmga tushasan deb majburlabdi. Hali qarisa, soqolga reyd, hijobga reyd. Na yashay olasan, na ishlay olasan, na ibodatingni qilasan. Bu narsalarga qarshi kurashayotganlar kimlar o'zi? Musulmonlarmi?